Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Kanalimizda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Nima qilay? Qo'limni nima qilay? Mashunda qo'yayman. Keyin ochayman. Anna. Anna. Ochdim. Anna. Sol, sol. Yo'q, o'zing sol. Ma. Sol, sol. Oy, chol. Oy, kampusha. Nyam, nyam. Nyam, nyam. Topa, topa. Munda nyam, nyam kalamız bize har kun. Sol, sol. Endi yo. Oy, chol.